Xullas, akalar, bu videoda 10 mingta odam ko'radi. Xudo xolasa, bu aniq. Xo'sh, 10 mingta odamdan 8 mingtasi obuna bo'lsa, 8 mingta odam layk bosib ketsa, 10 mingta odam layk bossin, 8 mingta odam obuna bo'lsin. Ishtahal ekanni. Вообще, bilaman, siz juda saxiy, juda mehribon odamsiz. Obuna bo'lish siz uchun hech nima emas. Obuna bo'ldingiz ham, ha, jigarim o'zim, от души. Mana shu videodan keyin aniq 10 mingta bo'lib ketamiz. Meni auditoriyam o'zi полный мужик lar ekanda qarasam. Mana shu мужик lar orasiga siz ham qo'shilib qoling deyapman-da, jigarim. Faqat o'g'il bolalar. Qiz bolalar bo'lsa bordir, bir 5 ta, 6 ta chiqadi. Lekin qolgan hammasi o'g'il bola. Hayron qoldim o'zim ham, qanday qilib bunday? O'zim мужик lar мужик bo'ladi-da. Jigarim, shu kecha ko'rdingizmi videoda? Mana 45 sekund ko'ribsiz. Hali ham obunani bosmadingizmi? Xullas, o'tirgan joyimiz o'tirsin, obuna bo'lmagan tut bo'lsin. Turishingizdan tuppa tuzuk odam ekansiz, bitta obuna жалко emas, to'g'rimi? Bosib qo'ydingizmi? Ha, молодец, мужик.